Bugun hayotimdagi eng qiyin zabak bo'ldi. Ertalabdan chiqib ketdik tog'ga. Tog'im orqa shidinkada uxlab ketdi. Yonimdagi qiz kechqurun umuman uxlamagan. Я в шоке, откуда у нее столько энергии. Наконец-то yetib keldik Amrisoyga. Birinchi tez zavtrak qilib oldik. Mana ikkita qiz Toshkentda startuv paketini olishga eringan. Unga shoshib paketlarimizni olib kiyim oldik. Lekin zavtrak yeganimizdan keyin bo'kib qoldik. Не советую кушать перед забегом. Keyin zaryadka qilib olib boshladik zabakka. Suvga shunaqa stakanchiklab berishdi. Koftamizga taqib olib, gimni etib boshladik. To'g'risini aytsam, zabakdan oldin tayyorlandim, crossfitga bordim, yugurdim, lekin baribir ham juda ham qiyin bo'ldi. Просто hayotimdagi eng qiyin zabak bo'ldi, chunki bu yerda sklonlar ko'p ekan, tog'larda yurdik, Trupolida juda ham pilna. Даже zominda qatnashganimda bunchalik qiyin bo'lmagandi. Lekin manzaralarga 5 baho. Были очень красивые виды. Так, tabriklasaga bo'ladi. Biz yutdik. Мы победители, но с конца. Lekin mana shu dedushkalarga вообще qoyil qoldim. 80 yoshda 1 soatda yetib kelishibdi. Я вообще в шоке. Biz 23 yosh bo'lib turib 1,5 soatda keldik. Sharmanda. Keyin meni yaxshi ko'rgan restoranimga kirib, juda ham yoqtirgan Xarezmskaya kuxnyani taomlarini yedik va uyga qaytdik.